Kim assalomu alaykum. Namangan taxta 2025 kuzatuvchilari. Bugungi kunimiz fayzli va barakotli bo'lsin. Okalar, bu yangi video qilyapmiz. Oldin ham qo'ygandik. Endi taklangan variantini ko'rsatamiz, Xudo xohlasa. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, okalar, pastda raqamimizni qoldirib qo'yganmiz. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib, layk bosib, qurilish qiladigan aka-ukalarimizga поделиться qilib qo'ysanglar, xursand bo'lardik, akalar. Xudo xohlasa, bu строфиль larimizni ko'rsatib o'tamiz. Строфиль imiz bor. Bu 5 metrli varianti, qulayroq variant so'raganlar 11 ga 3,5, uzunligi 5 metrlik. Holati chiroyli holatda. Buni narxi keladigan bo'lsa, narxi 80 ming so'mdan. 80 ming so'm qilib beramiz, akalar. Bemalol aloqa chiqsa bo'ladi, 100% сосна bo'ladi, akalar. Bu yoqdagisi 14 ga 3,5, uzunligi 5 metrli holati. 5 metrli so'ragan aka-ukalarimizga bemalol aloqa chiqsa bo'laveradi. Bu narxi keladigan bo'lsa, narxi 100 ming so'mdan. Mana endi pachkani kattasi bo'ladi. Строфиль larni. Bu yoqdagisi 16lik. 16 ga 3,5, uzunligi 6 metrli. Tilanishlari ham holat, ya'ni ideal holati, to'liq 3,5 размер i. Buni narxi keladigan bo'lsa, narxi, okalar, 145 ming so'mga to'g'ri keladi donasi. 145 ming, 16 qalinligi 3,5, uzunligi 6 metrlik. Bu yoqdagisi 13,5 holatlarni ko'rsatib o'tamiz. Mana 100% сосна, mana po'chog'i ham turibdi. 13,5, qalinligi to'liq 3,5, uzunligi 6 metrlik. Holatlar ideal holatda, bemalol murojaat qilsa bo'laveradi. Buni narxi keladigan bo'lsa, 116 ming so'm qilib beramiz. Tilinishga ham o'ta аккуратный holatda. Bemalol telefon qilsalar. Mana bu yoqdagisi 14,5. 14,5, qalinligi to'liq 3,5. Holatlari o'ta chiroyli holatda. Bu narxi keladigan bo'lsa, 122 ming so'mdan qilib beramiz, akalar. Serob buni davom ko'p. Bemalol telefon qilsangiz bo'ladi. Mana bu yoqdagisi 11lik. 11, qalinligi 3,5, uzunligi 6 metrlik. Holatlar ideal holatda. Tilinishni ham аккуратный holat. Narxi keladigan bo'lsa, bu yoqda 9ligi bor. 9 ga 3,5, uzunligi 6 metrlik. Narxi 78 ming so'mdan donasi. Bemalol telefon qilsangiz bo'laveradi, akalar, mana. Pachkalar o'ta katta, serob строфиль liklar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, layk bosib qo'ysanglar, xursand bo'larmiz, akalar.